110 ming dollarlik kottej ko'rganmisizlar? Unda birgalikda ko'ramiz, kelinglar. Ushbu ko'rib turgan uyimiz to'rxonadan iborat bo'lib, ko'rib turgan mebel texnikalari bilan sotiladi. Do'stlar, mana shu ko'rib turgan hovlimiz 6 sotixdan iborat bo'lib, narxi 110 ming dollar. Undan ham 1-2 so'm o'tadigan joyi bor. Manzilni aytib o'taman. Manzil sharsharaga joylashgan bo'lib, kimga lokatsiyasi qiziq bo'ladigan bo'lsa, Telegram kanaliga o'tib olamiz. Har doimgidek kimga qiziq bo'lsa, pastda mana nomerlarni qoldiramiz. Telefon qilib barcha ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Ha, aytgancha bizani kuzatishda davom eting. Yangi Batoshdan uy so'raganlar diqqatiga. Xullas 4 sotiqli, 2 qavatli, 4 xonali kottejimiz sotiladi. Narxiga keladigan bo'lsa, narxi kelishilgan holda sotiladi. Xullas qo'shimchaga, mana bu yerda qo'shimcha yerlari bor, yerlarni ham qo'shib beriladi. Kimga bu video qiziq bo'lsa, mana pastda egalarining nomeri, telefon qilib barcha ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Ha, aytgancha bizani kuzatishda davom etinglar. Bundan-da arzon va sifatli uylarni chiqarishda davom etamiz. 500 millionga 12 sotiqli hovlimiz sotiladi. Manzilga keladigan bo'lsa, Zog'zaga joylashgan bo'lib, 12 sotiq 6 xonani tashkil qiladi. Kommunikatsiyalarga keladigan bo'lsa, svet, gaz, suvdan umuman muammosi yo'q. Xullas, bu video kimga qiziq bo'lsa, pastda mana egalarining nomerini qoldiramiz. Telefon qilib barcha ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Aytgancha, lokatsiyasi kerak bo'lsa, Telegram kanalidan olishingiz mumkin. Malibu 2 ni puliga kottej olishni xohlaysizmi? Ushbu ko'rib turgan kottejimiz 2 sotiqdan iborat bo'lib, 3 xonani tashkil qiladi. Kirib kelishdan bizdan hol kutib oladi. Yevro remont holatda. Sizlarga yaxshi tomonni ham aytib o'taman, uyingizni barter qilsangiz ham bo'ladi. Do'stlar, manziliga keladigan bo'lsa, Xudoyozodga joylashgan bo'lib, 35-maktabda orqasiga joylashgan mana shu ko'rib turgan 2 sotiqli kottejlarimiz. Xullas, narxiga keladigan bo'lsa, kommentariyada narx degan so'zini yozib qoldiring. Biz sizlarga barcha ma'lumotlarni tashlab beramiz. Xullas, kimga bu video qiziq bo'lsa, mana pastda egalari nomerini qoldiramiz. Telefon qilib barcha ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Aytgancha, bunaqa imkoniyatlarni qo'ldan boy bermaymiz. Ramazon oyi munosabati bilan Rayhon turar joy majmuasi o'z chegirmalarini e'lon qiladi. Ushbu ko'rib turgan obyektimizda 104 ta xonadon bo'lib, hozirgi kunga kelib atiga 5 donagina xonadonimiz qolgan, shoshilib qolamiz. Xonadonimizda kvadratiga kelsa 66 kvadratdan 72 kvadratgacha bo'ladi. Ha, aytgancha, Rayhon turar joy majmuasi har bitta olgan xonadonni egalariga o'z sovg'alarini taqdim etadi. Manzilimiz Yusil kompaniyadan kelishda Yangi bozor yo'liga yetmasi Rayhon turar joy majmuasi bo'ladi. Bilaman, hammalaringizga narxi juda qiziq. Pastda mana nomerlarni qoldiramiz. Telefon qilib barcha ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Ha, aytgancha bizani kuzatishda davom eting.